Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. O'g'lim. Ho. Vaqt soati keldi. Uylanmasang bo'lmaydi. Yana shu mavzumi? Agar meni yaxshi ko'rsang, ona desang, uchrashuvga chiqasan. Soat 2 da. Qizning ismi Leyla. Xo'p. Azizaki, bugun uchrashuvga chiqishim kerak. Qanaqa uchrashuv? Uyimdagilar meni turmushga berishmoqchi. Unda uchrashuvga chiq. Yigitim bor degin. Xo'p. Yaxshi. Assalomu alaykum. Ko'rishib gaplashsak bo'ladimi? Yaxshi, ertaga ko'rishamiz.
chiroyli. Bu senga. Qalay yoqdimi? Az aka. Endi buni menga kerak yo'q. Oling. Omadini bersin. Sen kimni olayla? Mana baxting